Mana 2022-23 o'quv yilini ham boshlab oldik. Nasib bo'lsa katta rejalar qo'yilgan. Ilmiy sohalarda hamma tadqiqotchilarimizga mavzular bo'lib berilgan. Va mana shu xalqaro darajaga yetkazish uchun Sri Lankadan tadqiqotchi olib kelganmiz. Daktaram bizni o'zimizda daktaram bo'lib faoliyat yuritayapti. Endi Sri Lankada bular Angliya tizimida oliy ta'limni butun Angliya tizimida o'qitish ham, hujjat yuritish ham hammasi ingliz tilida olib boriladi. Mana shundan foydalangan holda bizda endi tadqiqotchilarimiz ingliz tilini o'rganib, ingliz tilida maqola yozish, ingliz tilida ish yuritishni o'rganadi. Chunki ishlayotgan maqolangizni qanday qiynalmaysizmi? Tayyor bo'lib qoldimi? Asta qoldi. Ozroq qoldi. Brother, bugun kechki ovqatga nima yeymiz? Ostiyimiz. Bizni maqolani qachon jo'natamiz? Bugun jo'natamiz. Yes. Bular ingliz tilini o'rganadimi desam, bular inglizni ham o'zbekka aylantirib olishibdi.